Assalomu alaykum, aziz obunachilar va Azbek Ruhiy kanali. 2025-yilning 11 aprel bugun mana Nodir akamiz do'koniga keldik. Hozir, akalar, aksiya narxlar bo'layotgan ekan. Balon, diskalar, akalar, olayotganlar bo'lsa, hammasi aksiya narxlar bo'lyapti. Mana Elegant diskamiz, Boston diskalarimiz, hammasi kelishtirib beradilar Nodir akamiz. Akalar, syomkachi olib kelaman. Va, akalar, aksiya narxlar bo'lyapti, hamma balonlarimiz ko'raverasizlar. Sizlar kelaveringlar, akalar, hammasi aksiya narxlar bo'lmoqda. Sizlar kelaveringlar, kelishtirib beramiz hammasini. Bugun Weberimiz yaxshi, ko'proq Weberlar kelgan. Mana bu shapiroq diska hammasidan bu, Vossen diska, hamma diskalarimizdan bor. Aksiya narxga qilib beryapmiz. To'rtta balon olganga aksiya narxga bitta sovg'amiz bor. O'shani sir bo'la qolsin, akalar. O'sha kelganlaringizdan keyin bizani o'zimiz o'shani aytib o'tamiz, o'shani sovg'a qilamiz sizlarga. Biza obuna bo'lib qo'yinglar Azbek Ruhiy kanali, aziz obunachilar. Shu Bemax degan bolalarimiz bor, charm bor, har xil bolalarimizdan bor, akalar, kelaverasizlar. Mana masofa bolalarimiz bor, Kobaltlar, hammasi aksiya narxlar bo'lyapti. Nodir akamiz do'koni, do'konni raqami 69. Mana shunday darvozadan kirganda chap qo'lga Nodir akamiz do'koni, Formula Plus do'koni nomi. Nodir aka savdo qiladi. Mana, akalar, ko'raverasizlar, bolalar hammasi, hamma turidan bor. Nima balon kerak bo'lsa, topib beramiz, akalar. Sizlar faqat bizga obuna bo'lib, bizani, bizga ishonaveringlar, bo'ldi, akalar. Hamma narsani kelishtirib beraveramiz.